بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرمة لك أستاذ الله وقرن دشلا دوين دا آشورا كنين پزيل تغرس دا قسكت تغطلب اتمز آشورا كن بولسا الله نن اي بولغان محرم اي نن اونج كن در بو الله نن كل بلغن بولغان كت كن در u kunda Ta alloh taolo muso alayhissalomni va uning qavmini qutqazdi firavn va uning qavmini halok qildi muso alayhissalom allohga tashakkur aytib bu kunda ro'za tutdi undan keyin payg'ambar alayhissalom bu kunda ro'za tutdi ibn abbas roziyallohu anhudan bayon qilingan hadisda payg'ambar alayhissalom madinaga hijrat qilib kelganda ularning ashura kunida ro'za tutayotganligini bildi Ular bukinda rostüşünün sebebi ne veya anklıp bu bek